Assalomu alaykum. Mani ismim Yaltiragan bosh. Men bu zonani qorovulaman. Agar nima kerak bo'lsa, menga aytasan. Tushundilaringmi? O bola. Sasmay o'la. Ketgu. Qani endi tanishib olamiz. Isming nima? Nimaga bu yerdasanlar? Maqolam aytasanlar. Tushundilaring? Men yuqori obrondan eshmatmen. Eshak sikuvdim. Men Nartibolandan Jabbor. Jabbor, sanda bir gap bor. Man düzman. Man Natshurdan Sherriman. Sherri Sheram, Pashmi Keram. Shigirli evakarda. Mani otim Oyti. Bir suruy qo'ylan leva qiluvdim. Oybek Oy Xudata go'y. Man sarı puldan bo'tdiman. Bo'tdi bitti. On eşek on man cürgü man. Man holeme koydagü man. Tüyen mi gom? Sana mı lulu musan? Okey ama lulu masma. Doğru koraman lekin kelle masma. I am American. Şunuz mu? Karavay senge şer bittim bugün. Oqarganin ko'rmadim aslo, quyosh qizdirib turgani uchun. Sen ajralib turasan tanho. Ular cheri to'plab. Qarocha hammang eshitib-o'llaring. Men bu amerikalikni ko'tiga sikish kerak. Faqat ochiradilar. Asasa talashmay. Agar bo'lmasa, sikaman. Tushundilaringmi? Yetta ekal bitaka. Vot, nimadir dedingmi? Yo, shunchaki menda ortiqcha sochda bor edi. O'zimda ham bor unaqasi. Tushundingmi? Ha, tushundim. Sizga juda ham yarashadi-da shunaqa sochlar. To'g'rimi bolalar? Senga poxoy emasmi? Menga poxoy bilasizki endi. Endi birinchi maska masan. Bezochir. Oxun, nima deysiz? Hozir tushunib olasan. Bulardan oldin manikni ko'rasan. Qani ko'ramiz. Qora yaloq nimalar og'zingdan keladi? Rostami?